aql bovar qilmas darajada bir-biridan chiroyli bo'lgan biomlar, turli xil moblar va afsonaviy mavjudotlar, ajoyib u g'aroyib inshootlar hamda yuqori texnologiyalarni o'zida jam etgan Microlexning Sapphire Sborkasi. Barchaga assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Kaizo Microlexning Sapphire Sborkasi asosidagi Let's Play videomizning 20-qismiga xush kelibsiz. Video boshlamasidan avval sizlarga o'z Instagramimni tavsiya qilgan bo'lardim. Men Instagramimda o'zimni hayotimga oid har xil yangiliklar, turli xil postlarni uchratishingiz mumkin. Albatta, obunachilarim ko'p bo'lgandan keyin qanaqaydir konkurs qilish niyatim bor. Barchaga yoqimli tomosha tilayman va biz boshladik. Azizlar, ming afsuski videoning boshlang'ich 10 minutida texnik muammolar bo'lganligi sababdan uni kesib tashlashga qaror qildim. Lekin qisqacha tushuntirsam, o'zimga kerakli resurslarni olib, ba'zi bir craftlarni ko'rgandan keyin Craigga borishga qaror qildim. Lekin orada pillagerlar bashlasini topib oldim va ular bilan birozgina ko'ngil xushlik qildim. Shundan keyin esa Craigga yo'l oldim. U yerda turli xil legendarli va oddiy bosslarni urib, o'zimga resurslar oldim va shader sozlash jarayonidan keyin videoni davom ettirsak bo'ladi. Va vau, yumumas. Xo'p, bu nima? Фантом! Кем за фантом гуляешь? Кел, пойдем к нам здесь вновь. Есть пара. Фантом, я? Босс халят его. Ну, как это еще? О, урду мэна. Мы сидим, холду, чужи. Nima qiladik? Qancha ko'tarilsam, shuncha ko'tarilyapti bu jinni ham. Tush pastga. Ke. Ya, urmaslik kerak, mayli. Mayli, kutamiz. Nechta joni bor? Nechta joni bor? Nu. Kelyapti 350 ta. Ana senga. Eh, fantom bo'lmaydi. Fantom boss sifatida umuman bo'lmaydi. Umuman bo'lmaydi. Orolga boramizmi? Orolga vroji borsak agar. Qanaqa qilib men bunga kirishim mumkin hozir? Jemchuk yaxshi ham menda bor, ikkita beribdi. Ajoyib. Fantom keldi. Yo, menga o'y shun qiziq emas. Op, kirdim. Yaxshi, xo'sh, bo'lmasa mana shu yerga belgi qo'yish kerak. Bo'ls. Nima? Yana fantommi? Mayli, nima qilardik, borib o'shani uramiz. Belgi qo'ydim. Chotki hammasin. Yo'qarkan, vau. Oppa. Bu nima? Bu nima? Iya, toba. Buyurib kelgan. Hop, hop. Kim? Qanaqa bo'lsin? Qanaqa bo'lsin? Fantom, ikkinchisi, o, Shalker. Yaxshi, hop, jonni ko'rish kerak. Jonni ko'rish. 150 ta, lekin to'lishini qaranglar. Umuman ketmayapti. Iya, toba. Serioz? Kim bilsin, ular ketadi, lekin bittadan ikkitadan jon ketadi. 350 degan 350 ta o'q otish kerak endi. Nimadir qilish kerak, nimadir qilish kerak. Xo'p, olmaga bo'laman. U kim sam? Samiz o'z. Ke. Ke, ke. Ke. Mana yo'q, shetda menda ham qilich bor yo'qmi? Hop, to'g'ri, keling. Qani, zo'rmi? Zo'rmi? Cover yo'q emas. Jaf foydasi bo'lmagan qo'llari pastda. Energiyani ko'p sarflaydi. E cover qanaqaligini bilmadim. Senga. Hop, nechta joni qoldi buni? Yana bitta. O'zi shular o'zi yetib ortayapti. 60 ta. O, olov yaxshi ekan bo'lsa. Va ne ko'p ko'tarildi, bo'ldi, o'l. Na, urdim, va nihoyat. Hozir to'g'ri ko'ramiz. Uf, betna. To pillaga. Oo, yaxshi, o'sha menga yoqadi. Xo'p, nima menga berdi bu? Unga nima yaxshi narsa emas. Nizit narsa bermayapti nimagadir. Bu seriozmi, nizit narsa bermayapti? Ana bilan urushmoqchiman, ana bilan urushmoqchiman. Keling qani, u to'g'a. Ha,
hali tan man ko'rmasdan turib. Qo'chini qaranglar buni. Ke, mujik ke. Keyin bosam tushdi. Senga bol ham kerak bizga so'raman. Ke. Tarlaqotdi degan narsa kerak bo'ldi. Bu mutlaqo oddiy. Mumkin oddiy bosslar deb moblarni oddiy bosslarni ursak ham bo'ladi. Ke qani? Op, urdim. Ajoyib. Xo'p, nima berdi? Shit. Nimaga bular g'alat narsalar beryapti? Vex, Vexnikini olibman. Vau. Xo'p, menda ham bitta shit bor, eslishdi. Menikidan yaxshimi yo'qmi? Ushal qizni kim suyibdi bizdan ortiq. Menimcha meniki o'zimniki yaxshi edi. Bo'ldi. Yaxshi. Ana yerda bitta kim? Shavker, mayli. Madam Gina the doctor. Tushundim. Mana shular kelmasin iltimos. Oh, yaxshi. Bo'lmas, bo'lmas. Yaxshi. Qilichim. Qilichim qani mana? Sundukka tashlagan qilich. Ay, olib yerga tashlagan porsadak. Shuncha game qayerdan keldi? Qani duxinga chiq. Totem ham olgan. Xo'p, totem. Yaxshi. Xo'p, mana mintiqim. Nima senga? Qo'rqdim. Shoshma dedim. Mana senga. Tarakan go'sh. Nima senga? Kim mushuk? Yetto. Qarang. Masherasini olsam befoyda. Xo'p, levitation 6 sekund. 6 sekund. Yomon emas. Bo'lsa yaga. Oh, yaxshi. Yaxshi. Tak, bundan yiqilib o'lish kerak bu. Oh, yomon emas. Shulem Gina. Bu ham Gina, Nargis ham Gina edi, adashmasam. Nimaga bular oddiy narsalar beryapti? O'zim ishlayman ham qanaqa. Buni ham legendary. Meniki zo'rroq. Mikrolex demay aldagan ekan mani. Crayda Enderman deyman. Legend bo'ldi. Legendarning Endermanlarni o'rganish uchun bergan. Xo'p, bo'lmasa Cray orollarini topamiz. Tinker orollari bor ekan bu yerda. Nima u? Shalker. Ya Shalkerlar shuncha vaqtda nima bu? Phantom. Okay, keling mayli. Pas tush iltimos. Nima boshlanib ketadi? Oh, gapim eshitmayman. Nechta joni bor? 100 normal. Na. Qanday bilan bir normal narsa bermaydi-yu, lekin ba'zi. Tushladi mani. Kimsan? Nima san? Находки просто yo'q ketgan bo'lsa, ko'ramiz. Nimadir berdim menga. Kulka berdi, vau. Yomonmas. Xo'p, unchalik ham magniti bor ekan, effectiveness, unbreaking bir balo bir narsalar. Xo'p, sindirib ko'ramiz kulka bilan. Ja, unchalik jinnixona emas u. Hatto bir 3-3 to'rga to'r sindiradigan kulka bo'lsa mayli. Endermen urdigan mana endermen topdim. Yana boss ekanlar bu kishi. Kasriga boshqasi qolib ketdi bechorani. Tashadim xullas. Mana senga. Yaxshi. Nima bu?
Menimcha mana buni bergan menga. Bularda normal nima bu? Slime? Bular o'zini slime bor ekan. Vau. Xo'p, ko'ramiz ichida nima bor ekan. Распаковка. Yo'q, qumma. My light. My light. Mia light. Juda g'alati. Mia light qanaqangidir. Buni bizda esa tushunmadim. Yana bitta fantom. Yo'q, fantomni boshim ko'ramanmi? Menga fantom kerak emas. Menga enderman qanaqangidir kerak bo'ldi. Yana bitta mia light. Xo'p, mana bu g'alati konstruksiyalar mana bu yerda bor. Ishni nima bor ekan shularni bilmadim. Desk mia light. Dekorativ blok bo'lsa kerak bular. Tushundim. Endirmayman. Ochil sim. Okam, yaxshimisiz? Okam, qanisiz? Yo'q, bu yerga. Ko'ryapman-ku. Atom razborchikni ursam ekan. Keqa, shunda uzoq ketmaydi menimcha. Yonayotgan effekti bo'lmaydi. U yaxshi bir joyda turibdi deyarli. Ellikta jon bor. Bratanim, keling endi. Так, oxirgi zarbada. Yep, nit boshasini urib olaman. Yaxshi, oyoq kiyim berdi, oyoq kiyim. Esa o'rni tugatdim. Men buni har sekundda pillager. Pillager yomon emas. Jig bo'lish kerak, takan zo'rish. Iltimos qochishlar bo'lmasin. Atemlarim nimaga bu yerda qolyapti? Un korela. Nimasini ichib bo'lmadi. Zil qilish bormaydi. Sal ko'proq o'rin bilan. O'zini kim yaxshi abratlayman chunki. Da, shunaqa magiya ko'proq bo'lsin. Ushladim-ku men seni. Ranetsim bor-ku. Jiyan, nima qilasan o'zingni ham magiya. Legendarni qilasan, berasan, yo'q. Son, o'tmish. Xo'p, narsalarim zaryadi. Normal ketgan. La. Oh, urdim. Va nihoyat. Xo'p, va menga. Yo. Necrolex meni menimcha aldaganga o'xshayapti, o'zi seriyozmi? Menga yana bitta savol, nimaga bular stack bo'lishi 4 ta? To'rtta bu bittadan stack bo'lar ekan. Xo'p, bu usullar kerak emas-ku, mayli. Shaharni topdim, yomon emas. Lekin darmi, entermedlar qani? Phantom spam bo'ladi, jinni o'xshaydi. Phantom boshim ko'raman. Ochil sim. Mayli. Oddiy shakerlar, suda yaxshi bo'ladi. Hop, magnit? Seriozmi? Quick-quick lan qaranglar. Almost backpack. Shundan loot o'tkazsak yaxshiroq undan ko'ra. Ketdik. Qoch. Yana loot atsa bermasin. Xo'p, nahotki bir donagina o'yin bo'lsa. Mas, sunduq qaradi. O'q, urdim. Qoch. Xo'sh, yaxshi. Sunduq faqat tepada bir dona bormi? Kelyapman. Epic boss. Spamim bo'ldi, qayerlandim. Ketdik, qani boshqa nima topamiz? Phantom. Baramjonga tegdi. Portal o'sha tomonda bo'lsa, demak bu tomonga harakatlanamiz. Xo'sh, tam o'qlab olishni istishdim. Yana uy kerak. Xullas yana uy kerak. Backpacking narsalar chiqyapti kraydan. Vau, juda ajoyib. Magnitni qanaqa qilib boshqachasini topdim. Uni uchun nima magnit ekan? 2
ikkinchi sumkamga qo'yaman albatta. Hop. New gel uy bo'lmasa birorta. Mos. Nima bu? Masan yo'q, kimsan? Otgan urubman. Ey, mana shu menga bir yo'qmaydi, joni to'layapti. Miltiq bilan ursak biroz normalmi? Urib ko'ramiz buni. Nima ekan buni? Sir Stefan. Stefan, janob Stefan. Ana. Shuncha urib endi 40 ta jon qoldi. Abbo. Adashmasam 200 ta bo'ladi. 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 Ne. Seriozmi? Regionasiz bo'lmasa agar darrov buni qalb tutashadi. Hech bilan. Avtomatik eng zo'r raqib. Sniper yasiman, Kraber 140 ta urg'onlik. Ketdana o'q. O'qlarim bormi? Bor-ku, normal. Nimaga to'xtading bo'lmasa? Ne? Uni qarayib bo'laylik. 99 ta. Kim nima paydo bo'ldi, hozir ko'ramiz. Ay, yana shalker. Uni qaraylar. Buni o'rib turmaymiz, aylanib o'tiramiz, bo'ldi. Buni tekrardan yana tekmaydi, bo'ldi. 60 ta joni bor. Icho, icho, icho. Ne. Bratanim nima bo'ldi senga? 50 ta joni qoldi. Ochilsin sen. Asosan qilich bilan urmaslik kerak, bo'ladi. Bitta da normal to'ldi-da. Shu jo'rganim. Mendan keta olmaysan. Shalker nima mag'lub etdi, nimadir berdi menga. Nizri top urib beribdi, vau. Nimalar berar ekan? Xo'p. Nimalar beradi? Ba'zi crit, ba'zi crit, overheal, overheal ham berar ekan. Bu degan urib jonni to'ldirsa bo'ladi. Agar shuni berganmiz, agar men ishtonni Stefan buku ishtonni beribdi menga. Buni boshqa kishi bergan, lekin legendar ekan. Molodets. Bo'ldi, boshqa boss urmayman menimcha. Nimagadir menga nezilar. 260 ta. Xo'p, qilich bilan nima deysiz qilichga? O, qilichga nimadir deydilar o'sha. Yaqinlashma, otam. Ne. Va bu masala xal. Ke. Chotkimi hammas? Urdim. Normalni fani qo'yadi, endi men topdim. Xo'p, bu nima berdi? Shishni berdi, qanaqangidir, unchalik ham yaxshi emas. Va nihoyat men seni topdim. Va nihoyat men seni topdim. Effektlar yo'qmi, bormi yo'qmi? Effekt yo'q ekan. Yaxshi, mujik, shosh. Men shosh. Men shosh. Ne. Xo'p.
Ana senga. Joning ko'ray, jim tur. A, yo'qadigan qilish bilan emas. Uzr, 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 uzr. 300 ta. Baratasi. Qanaqasiga yonyapti bu qilish? Mana yo'qadigan qilish. Men seni. Qatim parcha. U Tatem, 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 oldu, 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 oldu. Tatem ne oldu? Turta tatem bu kitte. Yaşı. Şu yani, yapışacağımız. Şey, bu ne kadar hınarlarım, otmayın ben. Ben neysem, bor ben. Hop, adaş ne sen? Mikrolex. Havada uzun. Qayerdan bildiz kayz o'tdi desam birontasi. Ey, jim tur, iltimos. Hop, narsam sotib. Uncha kam qolyapti. Yana bitta. 5 ta 100 ta joni bor. Hop, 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 hop. 1 minut, 1 minut. 1 minut. Hop, menga qanaqangidir blok kerak. Blok bilan usumni yopib qolaman. Nimaga mana pastga tilib bor qildi bu? Ha. Ya, bilmez, bilmez. Kona kızı ki mana özüge teleport kılı yaptı. Oh, tüyü yumum, vahşi yeke mana kızı. Hop, avukat da komadı. Meyveni yaptı. Hıh, yumum bas. Bir onu tolmayın. Yaman. Hiç çok kaçama eti koy. Oksak bir canı var. Tatem işledi, vau! Wow. Koş, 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 koş. Yine bir tatem var bana. Yine bir tatem var. Kup bana. Uram isen. Uram isen yok. Uram isen. Şimdi bana o kadar yeme yapsan ye. Balık var bana şu yerde. Akfeti yok mu? Bana balo. O da endirmenden tayoq yeyish kerak. Da, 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 da. Sana, sana, sana. Bir hafif. Urman, urman, ur, ur, ur. İltimos, ur. Da. Sana, sana. Ey, ur, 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 ur. Bize legendari boss kanı. Sen mi? Yo. Sen, sen. Neyse, John. Hop. Az bir minut. Yine burası endirmenle ilgili. Kozge karış gel. Urinle ben iltimos. John. Ey, navarot kedi yaptı yu. Hop. Vario kanak hangi de spam oldu. Biz endi ne kanak? Ya uyumaz. Büyümez. Ah. Aman. Yok. Ben düşündüm bana bunu yiyse eğer şuna da böyle yaptı. Bir de teleport yaptım ben de böyle yaptım. Ben düşündüm o şey. Ana o. Neyse kaçıp geldi. Buna arada topamıyor muyum ben? Öldürdüm. Niye burası? Umurla beni. Ketti ki uyuyup oramız. Şu tendermenle ben yokmadı. Tezra uğruş yolu topş kereyi buranın. Böldü bu masa. Kıyım boladı. Hop mail uyuyup oramız ki oramız. Abba şu yerde hem kimdir? Yine bir tendermen mi? Ama özge teleport kılı yaptı. Cinli yokuşayıp yürüp ben. Ne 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 ne. Yaki. Çocuğum hemen indirmen gereği. Okuyam. Canı. Bir kelin için. Ya ya bu bulan uruş gireyim. Topor uruş gireyim. Daaa. Kani sen? Hemen. 190 te can. 180, 170. Ne mi sanki kop can oladı. Şarkı can gitti. Mos, ulla bela. Ana senga. Hop, hop, hop. Ana asli mevalarni kaloriyasi, kaloriyasi pasmi nima menimcha? Jon to'g'ri to'ldirmadi. Bratanam. Juda iltimos, nechta joni qolganini ham ko'rib bo'lmayapti.
o'zida o'tirdi. Yana bitta bor. Hozir shuli yetmayapti. Xo'p, nimaga meni qornim och qilyapti yana? Jon kam ketyapti. A, bumi, uzr, uzr, adashiribman, uzr. Xiyonat qilmayman. Tak, nechta joningiz bor? 70 ta. Yo, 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 jonim ketdi-yu. Yetishroq. Kim? Oldin olmani qanaqa keldi bu bilmadim. Hop, ana. Effektni tugagani bilan men seni yodimdan ko'tarmayman. Na, bola bo'lsa-lik kelganlar kelganmi? Yo, men tamom shunaqangi yomonman. 15 ta, 13 ta. Bitta. O, normalni. Razboshga ursam bo'larkan, kirka. Vau. Legendarni kirka berdi menga. Avto smelt bor ekan. Nejritami? Tushmadim. Nima bu? Xo'p, Dranburbedin destructive flame forged pick of the Lightbringer. Ua, nima bu? Mancha flame forged dan qilgan, nima u bilmadim. Flame degani olov, forged degani quyilish. Qayta quyilgan olovda. Ey, sen legendar emas, epic san, nima palo? Narsalarim sindi. Ketdim men. Sizlarni oyimga yetib beraman. Narsalarim sindi. Ey, Kronik suyida palo bor. O'chir. Sinmasin deb yurgandim. Nezeritli narsalarni sindirdim men. Kiraga borib hozir nezeritdan narsani sindirdim. Ne bo'lmaydi. Bo'lmasa, gap bunaqa. Xo'p, hozir eng normalni narsani kiyib olaman. Xo'sh, nima menga normalni? Legendariy qanaqangidir chestplate bormi? Legendariy ishton bilan ishton topdim. Chestplate'dan legend, ya'ni bitta ishton topdim. Qaysi biring zo'rroqsan? Magnet rebounding nima u bilmadim. Magnet menga yoqdi, shuni kiyib olamiz. Xo'p, yana nima bor? Chestplate legendari shulem bor ekan. Vau, multi jump glow. Bir bola bir narsa. Yo'q, mavi kelasi, mana bu vroji bilmadim, bilmadim. Xo'p, nahotki magnet. Men olgan magnet qani, mana oltin ekan, bu ham bunisi ham oltin ekan. Mayli. Boshqa nimamga qo'ysam nima bo'ladi? Jinnixona bo'lsa kerak. Xo'p, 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 xo'p. Nima tirligindir? Ha, mana bu ekan. Wolf BN, Wolf Bin, Wolf Bin. Juda g'alati narsa-yu, lekin mayli. Mani o'zimni brandi ham qani, savol. O'zimni brandi ham bor edi, jonim bitta ham ikkita qolgandi. Shumi? Yo, yo, yo. Tuzatish kerak edi bo'ldi. O'shani agar kiysam, agar topib, shuncha narsani arasidan mabodo qayerdan oltin bloklari qo'shildi, tushunmadim. Bittalik narsalar deganda nimaga ko'p narsalar bu yerga ko'paygan, tushunmadim. Nepanyatno, hozir qo'yamiz joyiga qaytadan kalmar. Rav kalmar, to'g'ri kalmar ekan, to'g'ri. Xo'p, bo'lmasa. Tak, nahotki hamma bittalik narsalarni, bittalik narsalar ko'p. Qayerda men o'rayga ko'p narsa qo'ygan bo'lmadim. Qo'y, buni ham kerak emas. Shitlar ko'p ekan-u, lekin sanda hech narsa yo'q. Xo'p, demak mana shu yerda bo'lish kerak. Mana shu yerda bo'lish kerak. Agar shu yerda ham bo'lmasa bo'ldi, uxladik. Yana uxladik. Craftingni qo'shish kerak edi. Shu yerni o'zi craft qilib ketardik. Oppa. Xo'p, Adelni chestga qo'yganman. Yo'q, Adelni chestda yo'q. Sistemaning ichida, sistemaning ichida bo'lish ehtimolligi katta. Xo'p, joni juda ham kam qolgan chestplate qidiryapmiz. Juda ham kam qolgan chestplate. Rosa kiyilgan o'zi ham. Ne bo'ldi? Ikkitalik narsalar bo'lib ketdi. Demak, yo, singan emas edi. Tochni bilaman, sinmagandi u narsa. To'chishni bilaman, sinmasdan oldin olib kelgandim.
Santepaga chiq 1 minutga. Spider-Man'da bor. Mana shu yerni o'zlarida qidirish kerak. Xo'p, bu yerda yo'q, joni kam qolgan chestplate bu yerda yo'q. Chestplate senda. Ey, kamera xraniyani qilish kerak o'zi. Mana shu yo, mana shu bo'lish kerak edi, lekin bu nima? Vau! Nima bu? Seriyozmi, nimasan san? Oh, ti. Movie speed 23 ta, bu 25 ta beradi. Xros berar ekan. Magnet protection, blast protection. Xo'p, magnet protection yomon emas. Traveler? Traveler nima degani? Tushunarsiz holat, no, lekin menga juda ham yoqdi. Xo'p, Fizzer Falling menimcha bormanda. Super ishini qo'yamiz. Yomon mob, shuning uchun men shu yerga qilib qo'yadim. Bu yaxshi variant ekan. Mayli shu yerda tursin. Nimaga kichkinasan? Mana, bu normalni. Xo'p. Bo'lmasa. Sistemani kuchaytiramiz. Shunda menimcha yaxshi bo'ladi. Xo'sh, narsalarni hammasini pretesovat qilish kerak. Slishkim katta, o'y, slishkim katta. Yaxshi, ketdik. Adga borib kerakli, menga nezirit kerak 3-4 ta ko'p emas. 3-4 ta nezirit bilan nasib bo'lsa, o'zimga nezirtdan nima yasayman. Avtomatda. Любой нейзерит фондасында шел болатыған мәнде жүлем болды. Братаным сүзге нема қайырдан сіз? О, окей. Берді мен? Неужели берген болды? Да, берді. Темірден екен? Хоп, оп кеген болзым білен жинны көкшіп. Оп-о. Мәлі, мәлі қалардик. Nezirit, menga nezirit kerak. Sen tepada balo bormisan? Qarab, bu yerda joy bor ekan. Uzr. Nima qilas? Razbolchini uring. Da, qaysi mana razbolchini uring, iltimos. Mana qilich bilan uramiz. Qoraman bor oshib nezirtdan. Nezirtda qilich ham bor. Maxsus. Zo'ri mana shu mana shu va degan hali yetaraysanmi odam? Bu yoqqa kelinchi. Tezroq avtomat yasab olishim kerak. Tezroq yasab olishim kerak. Lagdan uyni yopishim kerak. Bunaqa hunarlaring menga o'tmaydi. Yo. Ay. Ichidan lava kirmayman-u. Shuncha o'rganib shader yoqamiz sizlar, addamiz. Vau, juda chiroyli. Xo'p, bo'lmasa bizga pillagerlarni g'alati uyib yubor, o'sha narsa kerak hozircha. Nezirik juda ham kerak va zarur, iloji boricha ko'proq. Mana. Xo'p. Faqat o'sha yerdan nezirik olib bo'ladimi degan savol meni qiziqtiryapti. Yo'q, albatta. Nezirit yer ostida ham bor, lekin topish ancha qiyin bo'lgani uchun tayyorga ayyor bo'lib o'sha yerdan qidiraman. Yo, vashita yer ostiga kirsam bo'ladi. Mayli, birinchi uni topamiz, undan keyin kubultdan o'zimga volga yasamoqchiman. Kubult menga juda kerak. Kirkani ko'ramiz. Xo'p, arla bunga posta jonga tegadi, posta jonga tegib, kim? Qayerda? Iltimos. Qayerdan nima spam bo'ldi, shuni bilish kerak. Mayli, hozircha topolmadik. 48% zaryadim bor bunda. Ana, yo'q, bo'ldi. Shuni ko'raylik, shuncha o'tdi. Bo'lishgasin bilmasanglar yomon ekan. Xo'p, Infinite-mi? Vau, bless, legendarni bless bo'lganmisizlar? Bless joni bor, faqat 292 joni bor ekan jami hisobda. Hamma yo'qni hozir masan yo'q. Uchadigan modul bir ham menga yoqmaydi. Ay bo'ldi, 270 ta joni qachon uraman? Gaz juda ham oson nishon deb o'ylagandim. Bitta o'darda ketadi, libo joni ursanglar, yo'q, unaqa emas ekan, o'zini tochkasi bor ekan uni ham.
mayli nima ham qilardik, yer ostiga kiramiz, manimcha boshqa ilojim yo'q. Menga nezilik tushdi-yaqti kerak. Yo'q, yongan cho'chqaga o'lim. Ke, kim bilan o'rishyapsan? Qanaqangida kuchuvatcha bilan. Uchta jonivor, lekin uni urib bo'lmaydi. Nima muammo hozir? Qilichim qani tog'a? Avtomatni olib qo'yding. Qilich olib qo'yding. Oshiku. Gap yo'q, gap yo'q. Effektchalariga gap yo'q. Xo'p, biz avtomat yasamasak bo'lmaydi. Ishimiz chotda bo'lmayapti. Tek, tek. Tatemi ham o'shita beringlar. Shu duh qolmadi bunchalardan. Nima bu shuncha joni ketganmi? Abbo, oltin. Oltin nimasi yomon qaran, tez joni ketadi. Silish kim tez ketadi joni. Mayli, nima ham qilardik? Yer ostiga kiramiz. Yer ostiga kiramiz, nezilik topishga maksimal darajada harakat qilamiz. Yerdan chiqish juda qiyin, juda qiyin. Yo, bor ekan. Nima teri? Suv. Qon bo'lsa kerak. Xo'p, ana u cho'chqa, unisi portal. Shunday. Gravitatsiya kerak edi. Qayoq qiz gravitatsiya haydashman. Chunki bundan qo'rq beradi. Mikrolex etga sotaman deb. Aytib yo'q kerak emas. Nima qilasan, hammasini sotib olib. Yuzik o'zim olishim. Shunmadim. O'zim olishim kerak endi yuzik. Xo'p, fanar bormi? Bir donagina bor ekan. Beringlar-chi. Ha, deyarli chiqib ketgan. Harakat qilaman. Nimasan, kimsan? Nimaga unaqasan, nimaga unaqasan? Kim edi? Aa, narsami? Gnom, nima sutasan san? O, o'shita yaxshi fikr, yaxshi taklif. Olamiz mayli. Bo'ldi, shunchagina ekan bu. Borini ber hozircha. Lekin manimcha qiyin, nu nima deydi, kam beryapti. Xo'p, ikkita nezilik. Bratanim, nezilik sotmaydimi mashu mabodo. O'qitdi berar ekan fire protection 4 ga 5 qilib berar ekan. Vau. Lost protection 5. Yo, okam, nezir itaga sotsangiz kerak, bo'lmasa kerak emas. Ki ortimda yurmay, xo'pmi, unaqa odam qo'rqitib. Qanaqa nezir topsak bo'ladi bu yerda. U gapa topgan joylardan. Bolg'amsini ko'tardi. Mana endi hamon bormadim. Kobitdan bo'lgan yasmoqchiman. Tezlik ham sinmaydi, chuqur kerak. Lavadan chiqmasam bo'ldi so'zingiz. Ha, rahmat. Ha, bitta rahmat. Hop. Bo'ldi, chiqamiz. Chiqamiz joyiga. Joyiga yetib rosta. Qayerdan chiqdim man, Briz? Nima bu? Navadan chiqmasam, chiqmasam ehtimol deb yurgandim. Qaysini sizlar qimir? A, bu ekan. Nima qimirlatdikman? Xo'p, ketdik. Uyga qaytamiz, mayli. Addam ishlarimiz shu yerda yurishmadi. Bizga texnologiyalar kerak. Kobalt kerak, kobaltdan bolg'a kerak. Xo'p, yana nimalar kerak? Xullas, ko'p narsalarni hali yasashim kerak. Ana undan keyin bo'ladi. Okam, qiling o'shingiz. Mujik qiling o'shingiz. Uy, 800 metr. Ranes lekin yaxshi ekan. Chotki narsa, bemalol uchib yurasizlar. Mikrofon o'zida qiyin muammo edi bu. Juda ham qiyin muammo edi. Hop, nima bu? Sage, Professor Sage the Nifty.
qayerdan paydo bo'ldi? Qachon qaraydi? Ochiki. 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 Chon temirdanmi? Nima san bosmisan? Bosmas. Prosta jon temirdan ekan. Top. Aylan bosh. Mayli, chu. Daryo toshqin. Nima bu? Chi portal ekan, lekin. Ana unaqangi spawnerlik bitta zo'r narsa topgandim, konda o'sha deb o'yladim. 500 ta joni bor. Chalkash. Gas juda kam joni bor demoqchi edim. Juda kam. Shuning uchun bemalol bitta o'q bilan o'rsalab bo'ladi. Qo'y. Yo'q, paske normalni. Nima bor orol? Shu holatda nima bor orol? Nimaga yarmi yo'q? Mayli. Hop, hop, va 200 metr, 200 metr. 200 metr. Mas, et. Kimay. Sanmasan et. Kehan, sanmasan zo'r. Mas bo'lish kerak. Sinmasin. Nima qilasiz? Bildigan odam yo'q. Olovga qaraysiz, zo'rmi? Boshqa ish narsa sizga. Savol, nimaga mani jonim umuman ketmayapti, qarayli. Shuncha harakatlar bechora zoya ketyapti. Mani ham shunchalik kuchliman. Top bitta o'rin oladi, to'xta oladi. O'z sangim nima kamchilik? Turadi ekan shu yerga kelib. Qochib ketdi hammasi. Avtomat o'zini yechdi. Yiqilib ketmaysiz bo'ldi, bratanim. Qolgan hammasi cho'kdi. Mikroleksi hunarni qilish kerak. Havoda turib uradi. Xullas, cover bilan. U kirkasi, kirkasi budget paket ekranasi kuchli ham turibdi. Cover ham. Muallaq turibdi, xullas, qanaqa. No, va. E bo'ldi, mujik. Xo'p, ko'ramiz. Shuncha bor ekan va menga u hozir nima berdi menga savol. Nimaga bular stack qo'yapti? Ikkinchi savol. Nimaga bular uch karadan? Uchinchi savol. Va to'rtinchi savol. Ana u jinni nima berdi? Agar ovqatni o'rni bo'shagan bo'lsa. Вообще не в теме халяса. Qansan? Abrasiyadan ketdim. Mayli, bekor bosni ko'rib to'xtagan ekanman. Yo'limizni davom etamiz. Qaytaman xullas uyimga. Kimsan? Nimasan? Daraxt ekan. Tashabbumdagi seriozni. Masalan, ana senga. Buncha bormaydi manimcha. Hop, o'tib ketdik birozgina. Aha. Bo'ldi, merga qaytamiz. Yaxshi. Hop, shu narsani tushundimki, bizga texnologiya kerak, bizga tinker bo'lish kerak. Так, shader o'chirish kerak. Chotki. И bo'lmaydi. Narsalarim qanaqangidir 108-inchi, ya'ni 108-moy. Так. Tinker ulchish qilishim kerak. Tinker ulchish qilmasak bo'lmaydi. Hassin uyga teleport ishlayaptimi yo'qmi? Op, ishladi. Seriozmi? Nimaga ikkinchi marta ishlamaydi? Bilmadim. Mayli, nicho, Hassi bu yerni tozalabdi. Yadroviy qurol portlaganda, mana bu yer. Bu jin oyga uchib ketgandi. Hozir oyda Hassi. Mana bu platforma. Raketa qo'yib uchasizlar. Xo'p, bu nima? NASA. Bo'ldi. Raketa yasagan. Xo'p, MI sistemasi avtokraft qilishga harakat qilgan, nimagadir o'xshamagan. Ayo, nasi bor. Smelter ekan bular. Xo'p, keyin ko'ramiz, nima qilyapti bu yerda. Xo'p, resurslari unchalik ham ko'p emas. Resurslari kam ekan.
hech narsa sizga tegmaymiz, prosta aytyapman. Shuncha yasagan insof bilan fleshka qaysi birda ana bunda bor ekan bo'ldi, boshqasida yo'q. Xo'p, avtokraft qilishga harakat qilgan adashmasam. Yo'q, bu nima? Bu molekular assembler. Ha, avtokraft, avtokraft. Xo'p, Renaissance shuni zo'rdi, prosta ideal. Havoda ham adashmasam, mana shu muallaq. Bu nima? G'alati yo'q. Yomon emas. Xo'p, bu nima? Qanaqangida suyuqliklar bilan ishlayapti. Opitdan qancha bor ekan? Birozgina 97 ta o'rni bor ekan. Mikrolex u nima? Shunchami? Insof bilan vau. Hassin narsasi. Qaranglar-da, bu slishkim ko'p musiqali narsa bor ekan. Bunda ham musiqa, bunda ham musiqa. Slishkim ko'p o'ynaydi deb ular, bu slishkim. Shuncha narsani olishni o'zi bo'lmaydi. Xo'p, energiyasi bor. Flame to hover och. Qaranglar, lapatkani qaranglar. Mana bunga nezirit lapatka bergan. Prosta qaranglar. Nimani urib ko'rsam bo'ladi? Nimani urib ko'rsam bo'ladi? Mana shu urib ko'rsam. Ana. Nima bu? Optni ko'rdingizlar? Prosta tag opit berdi. Qaranglar. Havodan opit oladi. Bu nima jinnilik? Savol, bu nima jinnilik? Mana shuncha urdim bermadi. Yer qani? Oh, mana topdim. Yerimni olib ketdi demasin. Lekin bor-ku, yomon alam qiladi ba'zida. Shuncha urdim, menga hech narsa deyarli bermadi. Otni ikkita o't qo'ygan lava bilan otni. Fantommi? Ratanim. Keling, keling, keling. Qaqas sizni turgandingiz. Nimasan? Xo'p, bu yer yopamiz konkretni. Lapatkasini qaranglar-da, bu jinni xona bu naturalni. Koshki edi bu lapatkani o'zi bo'lsa. Adashmasam kirka ham, kirkani ham vazifasini bajaradi. Xo'p, hozir ko'ramiz. Bu nima jinni xona? Unqaranglar, unqaranglar. Buncha narsani ko'rgandan keyin qanaqa qilib Minecraftda spokoyn o'ynash mumkin deysiz? 45-chida unqaranglar, bu nima jinni xona? Savol, nima bu? Nima bu? Qayerdan olgan? Joni ham ketmaydi buni. Odamni xo'rligi kelib ketadi shunaqangi davrlarda. Nima bu? Qanaqasiga? 52-chi, 53-chi level. Yo'q, 3 emas. Mana endi 53. Alam qiladi. Bu lekin buyumni tarixi bor o'zini. Bu buyumni tarixini eslab kelsam, buni Microlex olgan. Kimni olgan, qanaqa olgan bilmadim, lekin legendar. Lorian degan nima olgan? Nimadan Boston olgan, Lorian degan va Hassiga sotgan, nimandir evaziga sotgan. Agar men bilardim shunaqa narsa borligi, men o'zim sotib olardim. Mayli, nima ham qilardik? Tim razborchik, torch launcher, nima balo bilmayman. Torch otadi, qaranglar, jinni xonani turali. Ana qaranglar, turgan joyda na. Nima kerak bu narsa? Hassi ham qiziq-qiziq narsalar yasab oladi o'ziga. Xo'p, tur joyingda. Tur. Yana nimalar bor? Aslahalar. Opit. Men nechta 33 ta opit bilan kelgandim. 4 dan 5 ta blok urib 53 ta bo'lib oldim. Shuncha trofeylar bor ekan, 7 niki ham bor. Oppo. Smooth stone? Ha, prosta tak. O'zi chiqib o'tirib oladi menimcha. Xo'p, quyosh panel, shamol panellarini gapirmasak ham bo'ladi. Soatiga qancha, soat sekundiga qancha energiya olib keladi bular? Energiya yacheykasi qayerda? Mana yacheykasi. Xo'p, 1-2. Bu kattasini yasagan. Qaranglar. Ketmayapti daje. Serioz? Umuman ketmayapti. Ranes qo'yib ko'ramiz. Ranes toy, kelingchi. Mana Ranes qaranglar ketishini, buni to'lishini qaranglar. Hozir to'ladi, 3 million bo'ldi u endi. 3 million, 4 million bo'ldi, tamam. Hassi ham bor-ku. Yotib olib Minecraft o'ynaydiganlardan de, xolos. Yotib olib. Nega Microlex undan ham battar? Xo'p, Hassi kolleksiyasini qaranglar. Mana bu qushni ham uribdi. Qayerdan topgan bilmadim bunaqa narsalarni. Xuddi kattaligini qaranglar. Yomon emas. Bu katta qilib qo'yibdi. Bunaqasi ham bor ekan, bilmagandim. Ko'rinmas odam, ko'rinmas odamni ham urgan, xullas. Xo'p, yana nimalar bor? Bechora GTA'ning o'yini o'ziniki qolgan. Zabor qo'yibdi. Zabor ustidan o'tib ketdim. GTA'lar bor, yaxshi, yomon emas. Balkon.
kir qaytadan. Xo'p, jitlarga kravat qo'ygan, pechka, mechka, bir balo galem. Narsalari bu yerda, a, pastga ko'chirgan hammasini tushunarli, tushunarli. Tushunarli. Xo'p, adashmasam qayerdadir pastda buni mining fermasi ham bor edi. O'zi avtominer qo'ygan, crafting ham olgan bu. Qayerdan olgan bo'lar? Minotaur bilan. Xo'p, ana mana mana. Pastni qaranglar, nimalardir bor. Vo, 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 vo. Ko'ryapsizmi? Vo, pastda nimalardir bor. Nimagadir pastni ko'rsatyapti bu. Xullas, Xassini uyi o'sha jinnixona. Jinnixonani o'zi. Balkon deb o'ylayapman. Bu yer kiradigan joy ekan. Da, da, da. Xo'p, bo'lmasa bu yerdan chiqamiz, uyga qarab yo'l olamiz. Pishkom, pishkom. Xo'p, deyarli, ya deyarli masam 1000 metr bor hali. Mikrolex uyi, tushunmadim. Xassin uyi narigi tomonda emasmidi? Juda ham chalkash holat, juda ham chalkash holat. Xassi o'zgartirgan uyini. Shoshmela. Men mana shu yerdan kelyapman, adashmasam. Tushunmadim, v общем tushunmadim. Xassin uyi qani? Bu nima, kim qilgan bu narsani? Frost Valkyrie bilan yurishgan. Xo'p, Xassin uyi g'izda mana shu yer bo'lishga, shu yerdan kelyapman men. Xo'sh, to'g'riga yursak agar. Bu yerda yo'q, eng qizig'i. Usually shu yo'q bo'lmas. Qanaqasiga men bu tomonga o'tib qoldim? Va xolanki mana bu yerdan kelyapman. Da. Tushunmadim, lekin bir tekis kelyapman. Ana unga qarab, bo'ldi, bo'ldi. Uzr, uzr, uzr. Kraga qarab yurayotgan ekanman, keyin bilib qoldim, uyim bitar olmadiligini. Mikrolex uyi chiqqanda bildim, bo'lmasa bilmasdim. Holatim Xassi uyini o'zgartirgan deb yo'q. Yo, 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 o'sha lokatsiya. Apa ochilsin-sin. Xo'sh, tepaga nima bor sizga? Xuddiki uyim tepada o'tkazaymi uyim yoki tepaga o'tkazsam zo'r bo'ladi. Xo'p, izohlarni yozinglar, uyim qayerda tursin? Pastda normalmi joyi? Shedir o'chirib, yo tepaga o'tkazaymi? Biroji past normalmi? Eng xo'rlangan igrok men bo'lsam kerak. Narsalarim eng oddiysi, eng prostoyi. Mayli, nima qilardik, nima ham qilardik. Xo'sh, bir narsani tushunib yetdim. Narsalarim bir tinga qimmat ekan. Shu flame shoshmaydi, shoshmaylar, buni ko'rish nezirit ekan. Da, nezirit ekan. Lekin oddiy nezirit, qachon uchguch sindirsa mayli edi. Oddiygina nezirit. Nima qilardik? Ничего. Xo'p, slot kam ekan. Keyinlarda hammasini qo'yamiz. Xo'sh, qo'y bo'ladigan tepaga qo'yamiz. Tak, men uchun bitta sunduq ajratinglar. Mana shular, mana shular. Aha, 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 aha. Qolganlarni nimaga qo'ysak bo'ladi? Bu ham, bu ham, bu ham, bu ham. Ye, bo'ldi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Xo'p, tush pastga hammay. Tepaga chiqamay. Hozircha tursin, keyin baribir birlashtirib olamiz. Gem, mana shu gemlar bor-ku. Ey, menda gem stack bo'ladimi yo'qmi savol? Menimcha stack bo'lish kerak. Gem, 11 ta stack bo'lar ekan, yaxshi. Yaxshi, nimani statuetkasi bu? Well-formed nima balosan? Vrojim bu menda bor. Demak, ничего, hozircha tursin hammasi. Hozircha tursin. Tek. Tush pastga va tepaga chiq. Qilichlar yangi. Menga tez orada uncrafting table kerak. Uncrafting table bo'lmasa agar bo'lmaydi. Tek, mana shu magnitni kelinglarda shu yerga qo'yamiz. Hozircha ikkita magnit nimaga kayzo sizga kerak? Bilmadik endi, prosta oldik de. Tok, bo'lmasa, nima qilishga hayron? O, seriyoz nima qilishga hayronman? Shuncha ko'p narsaligidan. Ochilsin-sin. Taporim menga kerak, mana bu qilichni ham mayli beringlar. O'qlarim konechni menga kerak, yana biroz o'q olsa agar zo'r bo'lardi. O'zi qayerga ketyapman, bilmadim-u. Xo'p, menga ikkita narsa kerak, zudlik bilan, iloji bo'lsa tezroq. Avtomat qanaqangidir va uncrafting table. Uncrafting table topish uchun twinningga boramiz. Twinningga borib ko'ramiz. Chiqmagan joydan umid, yana bir aylanib ko'rsak zarar qilmaydi. Nuka, deligimiz bor. O'tgan safargi qismda narigi tomonga borgandik.
Mikrolex uydan. Mayli. Va Mikrolex portaldanmi? Ne manikdan? Umuman. O'tgan safar ikkinchi narigi tomonga borgandik, endi bu safar bu tomonga boramiz. Afsuski, mayin chiqsa mayin qila olmaymiz, chunki bolg'amizni joni yo'q. Mayli, nima ham qilardik? Asta-asta, sekin-asta harakatlanamiz prosta. Xo'p, zamburug' kap-katta daraxt chiqdi. Nimaga sen kattasan? Qo'ya hammasi bir tekis. Ну ничего, ничего, zarar qilmaydi. 3, qaysi 3, 3, 3, 3, 3. Chul. Yo, chul, balota mı, nima balo bu bilmadim. Balota, suv rangini o'zgartirganini qaranglar. Vau, bu cho'lga o'xshab ketar ekan. Xo'p, chomni lesni qoraroq varianti. Oddibion. Sherik fir topsam zo'r bo'lardi. Birozgina brakonyerlik qilardik. Ne, zato men statuetka olaman bo'ldi. Prostada ko'rmayman. Quduq yaxladi meni ko'rish bilan. Hop, optimi nima balo bu bilmadim. Yonar qurtla qanaqangidir. Tak, ketaveramiz hozircha. Nima yapti bu? Go'sh topdi, go'sh yeyishni boshladi. Bechora Kayzo. Ikkinchi qo'limda nimaga gem tashavordik? A, bo'ldi. U ham nimaga kirib ketdi? Backpackga, albatta backpackga kirdi. Xo'sh, labirint adashmasam bu yerda nagani o'rgandim. Qani labirint mana. Nagani o'rganim o'shami nima-ku? Ne, o'sha manimcha. Boshqa bu yerda trik. Bratani. Otiladi. Ke. Shu dedim man. Mintiq bilan. Ana bunaqa jon ko'p ketdi bilmayman. Yana bir marta mag'lub etdik. Sunduk. Sunduk menga kerak. Boshi berdim. O'sha ham yaxshi narsa bermaydi naga. Eng oddiy boss desam bo'ladi. Eng oddiysi. Mayli, yo'limizda davom etamiz. Shuncha mob ko'ryapman. Shuncha mob ko'ryapman. Qani savol? Ko'rinmasmi nima balo bular? Tepadami, pastdami? Bu pasta bo'lsa. Bu yerda kom bor ekan. O'zingizni bosing. Kim? Qaysi biring? Ke. Ayiqcha Gammi. Xo'p, ko'tarlamiz. Tushunmadim. Bir ko'tarildik. Ketdik. Yo'limizda davom etamiz. Yana cho'mdingiz. Yana cho'mdingizga balo bormi? Menga minotaur kerak. Minotaur. Iltimos, minotaurni beringlar. Mana bu uyda kimdir yashaydi bilaman. Buzilgan. Ikkinchi etajda shularni sunduqi bo'lish kerak. Vroji. Ne, unaqasi yo'q ekan. Hop, statuetga berasiz, brat. Sizchi. Bilmadim. Nimagadir mani omadim chopmaydi. Vot hech ham. Yo, vroji men ham normal oxirgi qismdan qaranglar, 1 soatdan oshgan. Mana shu qismimizdan bemalol hozir o'zida adashmasam 1 soatdan oshdi. Kerak emas joylarni qirqib tashlasam ham daji. Baribir 1 soatdan ko'p bo'ladi. Chunki men o'ynashim uje hozirdan 1.5 soatdan 1.5 soatdan ko'proq o'ynayapman. Bu videoni ham adashmasam 1.5 soat qilaman. Lekin akeri bitta sunduq deb o'lib ketdingizlar. Bitta sunduq koshki normal narsasiz bo'lsa. Nima sonsan? Yo, toba. Shu zo'r ko'r. O'tsin mana asal. Hop, shka turqa. Qayerda? Kim taqib olgan? Pastam. Mana shu yerlarda bor xolos. Sam. Ne, sam. Savol, nimaga meniki musiqa chalmaydi? Mana chalyapti. Yo, bo'ldi, jim tur. Xo'p. Kimdadir mana shu yerda backpack bor.
qiziqarli. Nasiya. Kel, Luboyga javob. Menga kerak. Menga kerak. Luboy musor olib ketaveraman, farqi yo'q. Uncrafting table yasagandan keyin hammasini uncrafting qilib tashlaymiz. Tak, bo'ldi, yer bilan urib o'tirmayman. Sharmandagarchilik. Hoppa, yo'limizda davom etamiz. Meni o'zim kelgan joyga adashmasam, meni portalimni belgisi narigi tomonda-yu. Demak, bu boshqasi yana bittami? Qat bo'sh qo'ydim, bo'ldi. Shuni normal jonladim. Qilishmi ursak, undan ham zo'r. Agar bo'shlardan kolleksiya qilayman-ku unaqada uy qursam bo'ladi. Xo'p, apa. Bu yerdaman, bu yerda konechno. Qanaqangidir o'tlar ham berdi. Ketdik, yo'limizni davom etamiz. Eng oson bosni ham urib sher. O'rmon qiroli. Shuma, menga statuetka beringlar, iltimos. Nimaga xassida bor, mikroleksda bor, kayzda bo'lmasligi kerak, ha? Xo'p, zaryadimiz 68%. Bemalol uchib yursak bo'ladi. Men o'zim kelgan joylarga juda ham o'xshab ketar ekan bularni biomlari. Olovli biomda deganda, mikroleks olovli biommi? Nima gedirman ko'rmayapman. Katta daraxt bor. Hoppa. Yana katta daraxt chiqdi. Zebralarga ko'zim tushgandek bo'ldi hozirgina. Kel daraxtga urildim. Hop, nicho, tepadan nimadir, bu degan nimadir bor deb o'yladim. O'zi qayerda? Tepada bo'ladimi, pastda bo'ladimi, sen nimasan? Kimdir uy qurishga harakat qilgan, o'xshamagan tashab ketgan. Ha, juda g'alati joylar. Twilling juda g'alati joylar. Hop. To gigant chiqadimi? Osmon. To lich chiqadimi? To gas kattasi. Boss paydo bo'ldi. Bormayman, masalan, ortingda shuncha joyga. Kimdir qimirladi hozir. Kimsan? Nimasan? Hop, tushunmadim. Nima u, kim u? Bo'lmasa davom etamiz. O, lich. Lich bizga в общем kerak emas. Prostadek urib tashlashim mumkin, kerak emas. Nima qilaman? Bezovta qilib bechoram. Xo'p, yana shunaqangi biomga yetib keldim. Bir xil biomlar bor-ku, bir xil biomlar. Hop, kutamiz. Shuncha joyga kelganman. Bitta, ikkita naga chiqdi oldimdan. O'tgan safargi qismda tepaga qarab shuncha joy borgandim. Mana bu o'rgandim. Boss chiqdi, ikkita chiqqan. Bu finalni boss, adashmasam oxirgi boss o'sha. Hop. Bu safar esa mayli, kelinglar diagonal bo'ylab chetga harakatlanamiz bir marta. Daraxt. Xo'p, qish biomi, qishda nimadir bormi, yo'qmi? Yo'q, menga olov biomi kerak, ya'ni olovli biomda bo'lar ekan u narsa, minotaur. O, mana qishda ham nimadir bor ekan, nimasan, kimsan? Xo'p. Yumumas avarita, mikroleks qurgan uyga o'xshar ekan, kim bu? Afsuski, mikroleks hozir o'qishda, bo'lmasa aytib berardi kimligini. Kirsak arziydimi, arzimaydimi? Talkovimi, yo'qmi? Yo'q, monument ekan prosta tak. Я тоба. Уй. Йома. Крадиган жойларими, нималадир йома бу ерда. Пигминни қаранглар, бу чи манасалим. Тўғри чу наса деган умид эмас, татуэткаш керак менга. Уйимда осиб қўяман. Қарасинга. Қорқасга яхни синдирдим. Вау, яхни ҳам синдирди. Хўп, берди. Bo'ldi, pigmen urmasak bo'ldi, boshqa bo'ldi. Endi masalaga tegmayman umuman. Xo'p, birozgina blok olamizmi shundan? Adashmasam bu bittadan sinadi. Aurora. Adashmasam dekorativ narsa ekan bu, bo'ldi, tushunarli. Aurora ekan xullas. Qaranglar, miltiq bilan otganda chiqmadi. Bundan chiqmadi. Xo'p, ichida nimadir bormi yo'qmi? Shu qiziqtiradi, yo'q. Yo'q ekan, afsuski, mayli.
Xo'p, qishdan chiqamiz. O'qla. O'qla. Uni bu nima? Qanaqangidir kvadratni joy. Kirmasi bo'lmaydi. Yetilar. Uradimi yo'q man? Ko'tarib oldi. Ko'tarib otdi. Shu qo'yindan kelgan. Yat tova. Hali mana nima ham yo'q nima deydi? Avtomat. Statuetka olmasam qo'ymayman. Berdi. Mayli, omadlaringiz bor ekan, ketdim. O'rtada spawner ham bor. Bosni bu. Ke. Alfa yeti. Mayli. Lekin bosni oldim qo'ydim. Okay. To'g'ri ketdi buni. Qutturdi. Ikkita qanaqa bo'lsa? Faqat ko'tarmay birondan iltimos. Ko'tarma. Abbo. Yaxshi. Masalan, oldim. Tek. Qaysi biri? Nega urishni bilmas ekan. Prosta ko'tarib bo'ladi bo'ldi. Tamom. Ko'tarib urmaydi ham, ko'tarib otadi. Na bir jon ketadi. To'g'ri, agar bana bo'lmasa balkim ketardi. O'zi braniyam ahvoli ranets 47%. Yomon emas. Braniyam ahvoli normalli vroji. Mana shu asosan mana himoya qilyapti. Menimcha yana bilmadim. Lich tower yana bitta. Mayli. Nima bor pastda? Kim bor pastda? Xo'p. Xo'p. Nimasan? Kimsan? Buni men nimadan ko'rgandim? Mining world'dan ko'rgandim. Lekin mining qilishga, ya'ni ruda olishga eng zo'r joy mana shu twilling. Bu yerda maxsus konlar bor. Mana xuddi o'shanaqangi monumentdan yana bitta. Xo'p, qiziq, shuni qaydanmi, istamaymiz, bo'lmaydi. Shunchaki qo'yishgan prostada. Kimdir uy yasolmagan, tashlagan, ketgan bo'ldi. Kimdir yasagan. Ana shu kimdir tayoq yedi hozir. Mayli. Xo'p, sunduq yo'qmas, kerak menga, qaruvchi. Lak. Nimadir bor ekan shu o'rtasida. Va nihoyat men topdim. Olovli joy. Va nihoyat minotaur uramiz. Adashmasam, monster box nima qilyapti? Mayli. Bu gidraku minotaur emas. Hop, gidran uramiz. Nahotki faqat to'ponchani jon ketarkan. Mayli, nima ham qilardik? Launcherni ursaychi. Razborchi bilan. Boshdan urish kerakmi yoki? Hop, sanda urib ko'ramiz. Baribir ham 200. Ey, mana shu boshi aslida ekan. Ko'raylik. 288 ta. Ye. Hover dur. Mana yo'q. Yo, bu ham chotda o'xshamayapti. 285. Hop, nezirit qilish kerak. 285 ta nezirit. 285. Vroji ketmayapti. Tushunarli. Juda g'alati holat. Hop, Minotaur alohida o'zi yo'qmi? Bu miningmi yo o'shanikimi? O'shaniki. Gidrani o'rgandan keyin dedimi nima balo xullas mana shunday aslan bo'ldi. Xo'p, bo'lmasa bu o'q. Nimaga omadim bilmadim-ku.
yeti yetiniki beribdi u alfa yetiniki vau yomon emas pigminniki yetini o'zi alfa yetini bosdan yo'q nimaga bunchalik 48 yo'q tushundim xo'p azizlar bo'lmasa men uyga ketishga qaror qildim chunki patronim yo'q lekin bitta belgi qo'ydim gidra deb qaytib kelib uraman 4000 metr oho zaradim-ku yetadi lekin juda ko'p ekan mayli nechun zaradni 100% qilib kelsam agar normalniy bo'ladi olovli biomni topdim minotaur shu yerda bo'lishi kerak edi mikrolex etdi olovli biomda dedi lekin nimagadir o'sha vaqt gidra degan so'zni ham qo'shdi gidrani urasiz keyin paydo bo'ladimi yo gidrani urgandan keyin ochiladimi xullas tushunarsiz holat lekin mayli kelgusi safar kelganimda albatta yo kelgusi safar kelganida albatta so'rayman o'zidan tepada nimadir bormi nima manimcha gigantlar na gigant bo'ldi kerak emas osa agar nima deydi kayzoni statuetkasini beradi bo'ldi manga u narsa bo'lishim kerak emas hop hozir uyga boramiz 3000 metr nima balo kosmosga chiqib ketdimi tushunmadim bo'ldi основной bossni oldiga o'tibman slishkim katta bo'lganligi uchun qotgandir balkim ochilsin yana bitta gigantlarni uyi bo'ldi bu yerga o'tgan safar yo'q o'tgan safar narigi tomondan topgandim demak bunaqalar ko'p ekan yaxshi to'g'ri o'zi mikrolex urgan hassi urgan gidrani nagayani chiqdi mana statuetka beradimi yo'q mana shu yo'q boshidan boshqa trofeydan boshqa nima beradi olovli qanday ishtahasi yo'qmi ruschalar judayam chiroylida bo'ldi urdim statuetka manimcha bermadi yo'q statuetka bermadi lekin berish ehtimolligi bor mayli shumida yo'q at portal at portal debman gidra da bo'ldi bu tomonga qarab ketamiz u 26% bemalol yetadi 2600 26 2500 ketdik okean ham bor ekan bu yerda yo tovba okean bor deb o'ylamagandim qanaqangidir bosib bormi yo'qmi savol bu yerda biomlarda bos bo'lmasa manimcha bo'lmaydi okeanda yo'q ekan ne вообще-то mana bu biomda ham bos yo'q oddiy biomda okean yo'q ekan mayli chiqisi yo'q 1900 metr 21% bu degani 100% bo'ladi chunki 26% 2600 edi 18 1820 19 примерно параллельно ketayotgan ekanmiz mayli ничего так bu qismda lekin unchalik ham ko'p narsa qilolmadim legendar narsa olaman dedim bo'lmaydi bo'ldi kelasi qismlarda azizlar agar kelsam mana shu yerga kelib gidrani uraman minotaur yasash uchun bo'lmasa qolgan hamma salohiyatimni hammasini kraftga va nima deydi yangi yangi texnologiyalar yangi yangi narsalar qurishga sarflayman chunki bosslar bilan urushish zo'r lekin agar aslahalaringiz normalniy bo'lmasa bo'lmas ekanda вот ko'rdinglar o'zinglar legendarniy nimani nima deydi mopi tushunmadim mana olovli yana bitta bu yerda ham gidra bormi na yana bitta gidra slishkim ko'p ekan demak tushundim hop olovlida minotaur bo'lishi kerak lekin minotaur o'zi bosmi yo'qmi manimcha bos manimcha bos labirinti bu o'zini pastdan yo'q gidrani urish kerak xullas mikrolex aytdi gidrani urish kerak dedi ana undan keyin bir balo bir narsa dedi o'sha vaqt eshitmay turgandim ну bir eshitib bir eshitmasdan да yo'q baribir ham texnologiyani kuchaytirish kerak chunki ana hassi oyga uchgan hozir mikrolexni ko'rdinglar avtokraft qilib tashlagan hamma joyda manga ham avtokraft kerak хотя бы shuni import eksporta va shuni xraniyni yasab olib narsalarimni nima deydi avtomatik yarim avtomatik qilsam ham zo'r bo'ladi hop va biz portalga keldik jonajon mikrolexni uyidan spam qiladi hozir mana конечно shuncha so'z
Lich buni ham urdingmi? Hop, bu qurt, nima bu? Mana buni urgan, nima bu? Yeti qo'liga shit berib qo'yibdi. Qo'liga to'pponcha bersam bo'ladimi? Ne? Ha, qo'ydim, shoshma, shoshma, shoshma. Shosh. Mela. Qana qildir buni qo'liga bersa bo'ladi? Ah, mana. Buni ham qo'liga berdi. Yetini ham qo'liga berib tashladim. Sani ham qo'lingga bo'ladimi? Ya buni qo'liga bo'lmas ekan. Karkidondachi? Ya bunda ham bo'lmas ekan. Mana buni qo'liga bersak bo'ladi. Nimaga men oddiy qilish beraman? Nizrit qilish beramiz. To'pponchani bersak bo'ladimi? Maksim. Na. Maksim, ol, iltimos. Bo'lmas ekan. Bolg'anichi? Bolg'ani ham bo'lmas ekan. Atom parchalagichi ham bo'lmas ekan. Sen nima olasizlar? Kirka oladi. Kirkachani kichkinaligini qaranglar. Gigantnikini berish kerak-da. Mana buni qo'liga tutqazsakchi. Qo'ydi. Savol qayerga qo'ydi? Tushunmadim. Mana qo'limda ekan, qo'limda ekan, qo'limda ekan. Yaxshi, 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 yaxshi. Ma, ol. Kerak emas menga. Xo'p, bu yerda yomon moblar o'xti turishini qarang. Qoshchalari chiroyli ekan. Xo'p, Ender Dragon palovorni qo'yishga, ana bir qilib qo'yamiz. Ne? Turishini qaranglar buni. Uchichichi, asalim mana. Menga lekin bermadi. Vizerni ham uribdi. Vizerni ham urish niyatim bor. Nezer stal olaman va ana to'ponchaga ishlataman degan niyatim bor, lekin to'poncha uchun yana boshqa narsa ham kerak ekan. Xo'p. Buni qaranglar. Osilsang barandorga osil. Men o'zim uyimni katta deb o'ylagandim. Obunachilar ham yozdi. Katta ekan slishkim deb. Mikrolex uyini qaranglar kattaligini. Hali bundan ham katta uy quradigan jinnilar bor. Aurora. Mana, mana. Auroraning mana shu yerga ishlatar ekan. Nimani qo'yib tashlagan bilmadim. Xo'p. Yo'qmas, lekin zo'r narsa qo'yib tashlagan. Bu yerda nima qilmoqchi? Bunisidan nima qilmoqchi? Bilmadim. Bilmadim. Adashmasam bu yerda mexanizmlar turibdi. Avtokraftmi? Menimcha avtokraft, mana avtokraft. Xo'p, o'zining mexanizmlar qayerda? Mana bu yerda bo'lsa kerak. Nimaga uni poli yo'q? Yo, bu ham avtokraft, juda g'alati. Mexanizmlar esa yarim mexanizm, yarim avtokraft bo'lsa kerak. Yo'q. Nimalar qurib tashlagan bu? Mana atrofida qo'ygan, tushunarli, tushunarli. Xullas kalom. Kayzo uyga qarab yo'l oladi. Uy Kayzoni mana shu tomonda 4% zaradim bilan va men uyimga yetib keldim. Uy. Bo'ldi. Kelgusi qismda faqat va faqat texnologiya quramiz. Tinker kattalashtirish kerak, qaysidir chetga qo'yib, fleshkalarimiz normalni hozircha bor, shina qo'yish kerak. Da, shina import eksportda avtomatik, yarim avtomatik qilish kerak, joy to'ldimi? Mayli, mayli, olamiz. Flint, flint, flint. Ko'p alloy bo'pti. Chotki bir donagina bir stakdan PlayStation Soft bilan. Mayli, chunki nima ham qilardik. Ha, tashlaymiz, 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 tashlaymiz. Xo'p, bu ikkalasini qo'ysak, agar buni qo'ysak, agar bo'ldi. Yeti, pigvin, mana buni hozir borib tepaga qo'yib kelaman. Yer ko'tarib. Nishonga olmanglar, iltimos. Tepadan ham kirsa bo'ladi, bo'ldi, esladim. Xo'p, bo'lmasa yeti yomon mobligi uchun mana shu yerda turadi. Yomon mob odamlarni ko'tarib otadi. Xo'p, bossni oldiga qo'yamiz. O'kam, turing. Prost katta emasmi? Lichvich. Yo, bo'lmasa bular bosslar kam u baribir. Orasida biroz joy tashlaymiz. Sen. Kirkan ahvolni qaranglar, tovba. Sen oldingmi? Connection sen olgansan. Bitta joy tashlasak bo'ladi, normalni. Va pingvin, albatta, pingvincha ham qani mana uchib o'tiring. O'tiring mana assalom. Bo'ladi, yomon emas. Xo'p, va mana shu narsa bormi yo'qmi? Mana shu narsa. Menimcha yo'q ekanda, yaxshi, bo'lmasa olamiz. Ye, razborchik kim? Ke qo'ydik. Afa.
bo'ladi, biroz teksturasi yopishib ketdi-yu. Bo'ladi, farqi yo'q. Xo'p, zaryad tugadi. Zaryad tugadi. Nimaga ranesi meni yo'q deb o'ylab turgandim. Tushdik, tushdik. Yoppa. Xo'p, ana endi narsalarimni hammasini nimaga qo'ysam bo'ladi? Tushpasga ko'tarildi tepaga. Nimani qo'ydim hozir? Nimandir qo'ydim. Nimandir qo'ydim. Qanaqangidir statuetka edimi nima menimcha. Mayli, hozir chunchalik ham muhim emas. Juda ko'p branga, juda ko'p aslaha berar ekan. Hammasini uncrafting table'ga tiqib yuboraman baribir ham. Hassini, ya'ni o'sha Microlex'i mashhur kirkasidan menga ham bitta tushsa agar, urvenlarim slishkin ko'p bo'ladi. Xo'p. Cube'mi Obelix, Obelix, mana Obelix ekan. Qanaqa bir yasaladi? Vol nima bu? Bu nima? Qiyinmas, qiyinmas, yaxshi. Odam qo'rqitishdan boshqa nimasi yo'q ekan bularni. Xo'p. Menga mana shu narsa kerak, 1 2 3 4 yetadi. Buni pishirish kerak edi, adashmasam. Aslan pishirish kerak, da yaxshi. Ranesimni albatta mana bu yerga qo'yaman. O'zim taqdim, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tushunarli, tushunarli, tushunarli. Nima sinib ketdimi yo o'zim olib qo'ydimmi, xullas tushunarsiz holat. Xo'p, yana nima kerak edi Abilix uchun? Mana bu narsa kerak, izumrudda nicho bu ham bo'ladi. Bu narsa ham bo'ladi, qiyinmas, qiyinmas. Abilix ham yasab oldik desam bo'ladi. Yep, sanmas. Bunisimi? Bunisi 11 ta. Bo'ldi, shetda shoshma. Yana kelaman nasib bo'lsa. Tak. Mana shuni olamiz. Yana nima? Mana buni olamiz. Yana nima? Ikkita slit kerak. Bitta yetmadi. Shuni yasash uchun plus birozgina, ko'p emas, birozgina. Nima olganda shuni o'zi ham yetardi menimcha. Bunda shuni o'zi ham yetar ekan. Konkretni yetar ekan. O'z qorin. Seriozniy? Qo'zi qorinni qo'y, daraxt urug'ini ham hozircha qo'y. Va plus bitta menga kerak bo'ldi. Abiliximiz. Bir dona yetmayapti. Bir dona. Mayli, qo'yganim ham yaxshi bo'pti. Abiliximiz boran endi. Chotki ajoyib va qo'ydik plus. Xo'p, van xo'p, Abilix bor. Qayerga qo'ysam bo'ladi? Qayerga qo'ysam bo'ladi? Mayli, mayli, mana shu yerda turib qolsin. Plus hammasini ol, 57-chi levelni, yana level bo'lsa beraman senga. Xo'p azizlar, videomiz mana shu yerda tugaydi. O'ylaymanki video sizlarga yoqib tushdi. Agar shunaqa bo'lsa bitta like va izoh qoldirasiz degan umiddaman. Xo'p, kelgusi qismda men hozirdan aytaman, spoiler bo'lsa ham texnologiyalarni kuchaytiraman, texnologiyalarni kuchaytiraman, sistemani kuchaytirish kerak, MS sistemani albatta va Tinkerdan uje normalni pechka yasashim kerak. Chunki hammada bor. Bir manda yo'q. Microlexda adashmasam kobaltdan nimasi bor. Nima deydi, bolg'asi bor. Auk ketganiga hali ham ishonmayman. 3 tam 4 ta qism o'tib ketdi adashmasam, lekin auk yo'q. Haligacha aytaman, agar kimdir uyimda auk ko'rayotgan bo'lsa, etsin. Yangi yashash qiyin emas, lekin u men uchun qadrli edi. Bu nima ahmoqgarchilik, dakansa qurmagan. Amal nicho. Nicho, nicho. Bo'pti. Azizlar, barchaga tomosha uchun yana bir bor rahmat va barchaga xayr.